bismillahir rohmanir rohiym shayx muhammad sodiq muhammad yusuf mo'minning qalqoni mufassal ro'za kitobi ro'za qanday ibodat ro'za dastlab payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam madinai munavvaraga hijrat qilganlaridan keyin oradan bir yarim yil o'tgach ya'ni hijratning 18 sakkizinchi oyi ayı, shabon oyining o'ninchi kunida qibla baytul Maqdisdan kaba tarafga o'zgarganidan keyingi oyda farz qilingan nabiy sallallohu alayhi vasallam 9 yil ramazon ro'zasini tutganlar ulardan ikkitasini 30 kundan qolgan 7 tasini 29 kundan tutganlar arab tilidagi sovm ro'za lug'atda o'zini tiyish degan ma'noni bildiradi shariy istilohda esa ramazon oyida tong otganidan to quyosh botgunicha niyat bilan ovqat yemaslik ichimlik ichmaslik jinsiy yaqinlik qilmaslik ro'za deyiladi ro'za tutish islom dinining 5 rukni 5 asosidan biridir qur'on va sunnat bilan sobit bo'lgan alloh taolo aytadi ey iymon keltirganlar sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizlarga ham ro'za farz qilindi shoyatki taqvo qilsangiz baqara surasi 183 yuz sakson uchinchi oyat ibn umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam islom besh narsaga bino qilingan allohdan o'zga iloh yo'q muhammad allohning rasulidir deb guvohlik berish namozni to'kis ado etish zakot berish haj qilish va ramazon ro'zasini tutish dedilar buxoriy va muslim rivoyat qilishgan ro'za aqli raso sog'lig'i yaxshi bo'lgan har bir musulmon erkakka hamda hayz va nifosdan pok bo'lgan musulmon ayolga farz qilingan hayz va nifos ko'rgan ayollar ro'za tutishmaydi keyin qoldirilgan kunlarining qazosini tutib berishadi yangi oyni ko'rib ro'zaga niyat qilish ramazon ro'zasining asosiy shartlaridandir ramazon oyida noshariy amallar qilmaslik tilni g'ibat, yolg'on so'zlardan tiyish o'zgaga ozor bermaslik yaxshi xulqli va rahim shafqatli bo'lish ro'zaning odoblaridandir alloh taolo bandalarga karam va mehribonlik ko'rsatish uchun bu oyni boshqalardan farqli qilgan bu oyda isyonkor shaytonlar jilovlanadi do'zax eshiklari yopiladi jannat eshiklari ochiladi gunohlar mag'firat qilinadi ramazon gunohlardan tiyilish alloh qaytargan narsalardan chinakamiga butunlay qaytishni sinov dunyosining mashaqqatlariga sabr qilishni o'rganish oyidir ro'za alloh taologa muhabbat va ixlos belgisi sifatida bajariladi hargiz sog'likni tiklash va shunga o'xshash boshqa niyatlarda emas bu ibodatni alloh aza vajaladan o'zga hech kim ko'rmaydi qay darajada bajarilayotganini faqatgina uning o'zi biladi alloh taolo uchun tutilgan ro'zada banda parvardigorning o'zi ko'rib turganini his qilib ro'zani buzmaydi kishi niyatsiz kunni quyosh botguncha yemasdan ichmasdan va jumo qilmasdan o'tkazgani bilan ro'za tutgan hisoblanmaydi chunki ro'zada yeish ichish va jumodan saqlanish niyat bilan bo'lishi farzdir ramazon kechasida turib saharlik qilishning o'zi ro'zaning niyatiga o'tadi chunki saharlik qilayotgan odamning ko'ngliga ro'za tutish niyati o'z o'zidan keladi hanafiy mazhabida ramazon tugagunicha har kuni niyat yangilab turiladi yeb ichish ko'paygani sari shaytoniy shahvoniy amallar ham ortaveradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar ummatim ramazonning xislatini bilganida edi yilning hammasi ramazon bo'lishini orzu qilar edi kim iymon bilan savob umidida ramazon ro'zasini tutsa va kechalarini ibodat bilan o'tkizsa, gunohlaridan onasidan yangi tug'ilgandek bo'lib chiqadi deganlar ya'ni ramazon ro'zasini qoldirmay tutish kechalarni ibodatda o'tkazish banda uchun mag'firat so'rash imkoni alloh taoloning roziligini topish uchun qulay fursatdir Xanafiy mazhabiga ko'ra ramazon ro'zasini tutishda har kungi niyatni quyosh oqqunigacha yangilab olsa ham bo'laveradi ya'ni kishi tongdan choshgohgacha ro'zaga zid ish qilmay tursa quyosh tikka kelishidan ozgina oldin o'sha kunning ro'zasi uchun niyat qilsa ham ro'za hisobiga o'tadi lekin tongdan keyin yeb ichib qo'ygan bo'lsa keyin niyat qilsa durust bo'lmaydi eng afzali vaqtida niyat qilishdir va bu masalada hamma yakdil fikrda ro'zador kishiga yana ushbu lar sunnatdir nafsni yomon niyatlardan to'xtatish foydasiz hamda uyatsiz so'zlarni gapirishdan va eshitishdan o'zini saqlash birov bilan urushishdan har qanday gunoh ishlardan o'zini tortish mumkin qadar istig'for zikr va tasbih bilan band bo'lish quron o'qish quyosh botgan vaqtda shom namozini o'qishdan oldin bir qultum suv bilan bo'lsa ham og'iz ochish ramazon oyida har kuni xufton namozdan so'ng yigirma rakat taroveh namozini o'qish taroveh namozda qur’on karimni o'qib yoki eshitib xatm qilish ramazonda xuftonni jamoat bilan o'qigan kishining vitr namozini ham jamoat bilan o'qishi nafsni poklash va axloqni sayqallashda namoz va zakotdan keyin ro'za ibodati keladi insonni yo'ldan uradigan narsalar ichida qorin va jinsiy shahvatlar eng kuchlilardan ekani hech kimga sir emas ro'zaning foydalaridan biri xuddi o'sha ikki shahvatni jilovlashga xizmat qilishidir shuning uchun ro'za nafsni poklash va axloqni sayqallashda eng muhim omillardan biri hisoblanadi banu Sulaymlik bir kishidan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam ro'za sabrning yarmidir dedilar termiziy va ibn moja rivoyat qilishgan sabr esa nafsning eng oliy maqomlaridan taqvoning asosiy omillaridan biridir ro'za tutgan kishining qalbida taqvo ruhi uyg'onishi kerak agar kim ro'za tutsayu qalbida taqvo hissi uyg'onmasa u odam haqiqiy ro'za tutmagan bo'ladi kim iymon va e'tiqod bilan ro'za tutsa alloh taolo o'sha bandani taqvo deb nomlanuvchi ikki dunyo saodatiga eltuvchi baxtga muyassar qiladi ro'zada boshqa ibodatlarda bo'lmagan xususiyat bor bu uning alloh taoloning o'ziga izofa qilinishidir alloh taolo hadisi qutsiyda buni shunday bayon qilgan abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar alloh taolo dedi odam bolasining hamma amali o'zi uchun faqat ro'za men uchundir va uning mukofotini o'zim berurman buxoriy va muslim rivoyat qilishgan ro'zaning bu kabi fazlga ega bo'lishining ikkita ma'nosi bor birinchisi ro'za ichki amal hisoblanadi ikkinchisi ro'za tutish alloh taoloning dushmani shaytonga qahr qilish demakdir ma'lumki shahvoniy nafs yish va ichish bilan quvvatlanadi shahvoniy nafsi kuchli bo'lgan odamga shayton o'z amrini o’tkizishi oson bo'ladi ro'za tutgan odamga esa shayton yaqinlasha olmaydi ro'zaning bundan boshqa ham foydalari ko'p bo'lib ularni sanab adog'iga yetib bo'lmaydi sizlarga ro'za tutish farz qilindi baqara surasining 183 yuz 185 uchinchi bir yuz sakson beshinchi va bir yuz sakson yettinchi oyatlarida ramazon oyi ro'zasining hukmlari va hikmatlari bayon etilgan ushbu oyat karimalar orqali alloh taolo mo'minlarga qarata oldin o'tgan boshqa qavmlar kabi islom ummatiga ham ro'za farz qilinganining xabarini bergan va ro'za taqvodorlik belgisi ekanini ham ta'kidlagan ey iymon keltirganlar sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizlarga ham ro'za farz qilindi shoyadki taqvo qilsangiz sanoqli kunlarda sizlardan kim bemor yoki safarda bo'lsa bas sanog'i boshqa kunlardan uni qiynalib tutadiganlar zimmasida fidya bir miskin taomi bordir kim yaxshilikni o'z ixtiyori ila qilsa bu o'zi uchun yaxshidir agar bilsangiz ro'za tutmog'ingiz siz uchun yaxshidir ramazon oyi unda odamlarga hidoyat hamda hidoyat va furqondan iborat ochiq oydin hujjatlar bo'lib qur'on nozil qilingan sizlardan kim bu oyda hozir bo'lsa uning ro'zasini tutsin va sizlardan kim bemor yoki safarda bo'lsa bas sanog'i boshqa kunlardan alloh sizlarga osonlikni iroda qiladi va sizlarga qiyinlikni iroda qilmaydi sanoqni mukammal qilishingiz va sizni hidoyatga boshlagan allohni ulug'lashingiz uchun shoyatki shukr qilsangiz baqara surasi 183-185 oyatlar bu oyat karimani ham alloh taolo ey iymon keltirganlar deb mo'minlarga mahbub xitob bilan boshlamoqda muhim va mashaqqatli ishni taklif qilishdan oldin o'zi yaxshi ko'rgan va uning uchun har qanday mashaqqatni ham bo'yniga olishga tayyor turgan sifatni eslab qilingan xitob eshituvchida bo'lajak ishga g'ayrat bilan kirishish ruhini uyg'otadi alloh taolo ham musulmonlarga ro'zaning farzligini amr etishdan oldin ularga ey iymon keltirganlar deb nido qilmoqda oyatning ma'nosidan kelib chiqib ro'za yangi ibodat emasligini balki barcha dinlarda qadimdan bor ibodat ekanini tushunamiz chunki unda sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizlarga ham ro'za farz qilindi deyilmoqda dinlar tarixini o'rganib chiqqan ulamolarning ta'kidlashlaricha barcha dinlarda hatto samoviy bo'lmagan dinlarda ham ro'za ibodati bo'lgan lekin uni ado etish turlicha edi ba'zi dinlarda ma'lum ovqatlardangina o'zini tiyib yurish ro'za deb tushuniladi misol uchun nasorolarda hayvondan chiqqan ozuqa mahsulotlarini tanovvul qilmaslik ro'za deyiladi ulardagi ro'zaning muddati 40 kun bo'ladi nasroniylarning turli mazhablarida bu ibodat turlichadir islomdagi ro'za haqiqiy ilohiy ma'noni kasb etgan ibodatdir oyat karimaning so'ngida ta alloh taolo shoyatki taqvo qilsangiz deb ro'zadan ko'zlangan asosiy maqsadni ham bayon qilib qo'ymoqda demak ro'za ham taqvo yo'llaridan biri ekan ro'za tutgan shaxsning qalbida taqvo ruhi uyg'onishi kerak ro'za havoi nafsning noo'rin istaklarini yo'lga solishga to'g'rilashga, shahvatni jilovlashga qorin talablarini ham izga solishga xizmat qiladi ro'za nafs balosidan qutulib allohning toatiga xolis ajrab chiqishga yordam beradi kim iymon va e'tiqod bilan ro'za tutsa alloh taolo o'sha bandani taqvo deb nomlanguvchi ikki dunyo saodatiga eltuvchi baxtga muyassar qiladi bu oyat karimada ro'za farz qilinganining xabari keldi avvalgi ummatlarda yil bo'yi yarim yil ro'za tutish ham joriy bo'lgani uchun eshituvchida ro'zaning muddati qancha degan savol tug'iladi kelasi oyat shu savolga javob beradi ro'za farz qilingan kunlar sanoqli kunlardir deyilmoqda ro'za tutishning o'ziga yarasha mashaqqati bor shuning uchun alloh taolo bemorlik va musofirlik tufayli bir oz qiyinchiliklarda turgan bandalarga mashaqqat ustiga mashaqqat bo'lmasligi uchun yengillik berdi sizlardan kim bemor yoki safarda bo'lsa bas sanog'i boshqa kunlardan ya'ni bemor tuzalgandan so'ng musofir safardan qaytganidan so'ng necha kunni tutmagan bo'lsa o'shancha kun qazo ro'za tutadi ulamolarimiz bemorlar safiga homilador va emizikli ayollarni ham qo'shganlar homilador ayol necha kun ro'za tutmagan bo'lsa tuqqanidan keyin shuncha kun qazo ro'za tutadi emizadigan ayol ham bolasini ko'krakdan ajratganidan so'ng qazo ro'zasini tutadi uni qiynalib tutadiganlar zimmasida fidiya bir miskin taomi bordir ya'ni yoshlari ulug' bo'lib ro'za tutishga yaramay qolgan kishilar tutilmagan har bir kunlik ro'za o'rniga bir miskinni to'ydiradilar bu esa o'zi yashab turgan diyorning o'rtacha taomi miqdorida bo'ladi buni fidya berish deyiladi ulamolarimiz ushbu toifaga tuzalmaydigan surunkali kasali bor kishilarni ham qo'shganlar ular betobliklari sababli ro'za tuta olmaydilar qazosini tutadi deilsa, tuzalishlaridan umid yo'q kim yaxshilikni o'z ixtiyori ila qilsa bu o'zi uchun yaxshidir kim ko'proq savob olish uchun bir kishiga emas 2-3 kishiga yoki o'rtacha emas şey oliy darajadagi taomlarni bersa o'zi uchun yaxshidir agar bilsangiz ro'za tutmog'ingiz siz uchun yaxshidir boshqa ibodatlar kabi ro'za ham avvalo bu ibodatni ado etuvchi shaxslarga yaxshilik keltiradi jannatga kirish oliy maqomlarga erishish irodaning kuchli bo'lishi Rahim shavqat sifatining kuchayishi taqvo hissining uyg'onishi sog'lik va salomatlik hamda boshqa ko'plab biz bilgan bilmagan yaxshiliklarga ro'za tutish orqali erishiladi kelgusi oyatda yuqorida zikr qilingan sanoqli kunlarning vaqti tayin qilinadi va o'sha vaqtning fazli hamda ro'zaning boshqa hukmlari bayon etiladi avvalgi oyatda ro'za sanoqli kunlarda farz qilingani aytilgan edi bu oyatda o'sha sanoqli kunlar ramazon oyi ekani bayon qilinyapti ayni chog'da ramazon oyining fazli ham zikr etilmoqda ramazon oyi unda odamlarga hidoyat hamda hidoyatu furqondan iborat ochiq oydin hujjatlar bo'lib quron nozil qilingan ramazon oyi yil ichidagi eng afzal oy hisoblanadi uning fazli haqida ko'plab hadisi shariflar ulug' ulamolarning so'zlari madhlar sherlar aytilgan kitoblar bitilgan lekin bu haqdagi ta'riflarning gul toji robbul olaminning o'z kalomida aytgan madhidir bu madh turli oyatlarda kelgan ushbu oyatdagi ta'rif ramazon sharifning eng ulkan fazilatlari haqidadir ya'ni unda odamlarga hidoyat hamda hidoyatu furqondan iborat ochiq oydin hujjatlar bo'lib qur'on nozil qilingan alloh taolo o'zining abadiy mo'jizasi qiyomatgacha insoniyatga hidoyat bo'ladigan kitobi qur'oni karimni nozil qilish vaqti etib ramazon sharif oyini ixtiyor qilganining o'zi bu oyning fazilatini yuksakka ko'targan endi esa nur ustiga nur fazilat ustiga fazilat qo'shib ro'za ibodatini ham shu ramazon oyida tutishni farz qilmoqda sizlardan kim bu oyda hozir bo'lsa uning ro'zasini tutsin kim ushbu ramazon oyiga sog'salomat yetsa ramazonning yangi oyiga shohid bo'lsa yoki unga ramazon oyi boshlanganligining xabari yetsa ro'za tutsin bu farmon umumiydir lekin odamlarda yangi umumiy farmon bo'ldi kim bo'lishdan qat'iy nazar hamma ro'za tutish farz ekan degan fikir paydo bo'lmasin uchun ushbu hukmdan istisno qilganlar yana bir bor zikr etilmoqda va sizlardan kim bemor yoki safarda bo'lsa bas sanog'i boshqa kunlardan so'ngra ro'za tutish farziga muhabbatni oshirish uchun alloh sizlarga osonlikni iroda qiladi va sizlarga qiyinlikni iroda qilmaydi deydi doimo bandalarga yengillikni xohlash va ularni og'ir mashaqqatli taklif ostida qoldirmaslik islom dinining asosiy va ulkan qoidasidir islom shariati osonlikka bino qilingan nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalardan muoz ibn jabal va abu muso al ashari ashariy anhu molarni yamanga "Xush xabar beringlar nafratlantirmanglar yengillashtiringlar qiyinlashtirmanglar deganlar ushbu ro'za ibodatida ham alloh taolo yengillik yo'lini tutganini eslatmoqda ro'za tutish hammaga farz desa allohning haqqi bor hech kim e'tiroz bildira olmaydi ammo u mehribon zot bemor va musofirlar o'z vaqtida tutmasalar mayli keyin tutib beradilar dedi shuningdek bir oy emas 2-3, balki undan ham ko'proq oylar davomida ro'za tutishni farz qilsa bo'lardi binobarin bir oygina farz qilish ham yengillikdir alloh taolo amr qilgan ibodatni so'zsiz bajarish har bir bandaning burchidir nima uchun foydasi bormi bo'lsa nimada kabi savollarni berishga hech kimning haqqi yo'q lekin shunday bo'lsa ham ba'zan iymon quvvatlanishi uchun ilohiy farmonlarning mo'jizakorligini tasdiqlash uchun ba'zi ma'lumotlar zikr qilinadi qur'on islom ro'za kabi haqiqatlardan bexabar yoki xabardor bo'lsa ham bu haqiqatlarni qaysarlik bilan tan olmay kelayotgan g'ayriddin olimlari ham uzoq ilmiy izlanishlari tajribalari davomida dinimiz buyurgan amallarning inson hayoti uchun naqadar foydali ekanini bilvosita tasdiqlamoqdalar jumladan ular har bir inson sog' salomat bo'lishi uchun bir yilda hech bo'lmasa bir oy ixtiyoriy och qolishi kerak degan xulosaga keldilar uzr sababli ro'za tuta olmaganlar ajru savobdan bebahra qolmasinlar deb alloh taolo ro'zaning qazosini tutishni joriy qildi ro'za tutish ibodati allohni ulug'lash u zotga shukr qilishga arziydigan ibodatdir sanoqni mukammal qilishingiz va sizni hidoyatga boshlagan allohni ulug'lashingiz uchun shoyatki shukr qilsangiz ha islomdagi ibodatlarni farz qilib bandalik burchini ado etishga gunohlarni yuvishga ajr savob olishga sharoit yaratib bergan alloh taoloni tinmay ulug'lab u zotga doim shukur qilish kerak har bir farz ibodat bandada alloh bergan hidoyatning qadriga yetish hissini kuchaytirishi kerak ushbu suraning ro'za haqidagi yana bir oyati karimasida shunday marhamat qilinadi sizlarga ro'za kechasida xotinlaringizga qo'shilish halol qilindi ular sizga libosdir siz ularga libosdirsiz alloh o'zingizga xiyonat qilayotganingizni bildi tavbangizni qabul qildi va sizlarni av etdi endi ularga yaqinlashaveringlar va alloh sizga yozgan narsani talab qilinglar tong paytida sizga oq ip qora ipdan ajralgunicha yeb ichaveringlar so'ngra ro'zani kechgacha batamom qilinglar masjidlarda etikofdaligingizda ularga yaqinlik qilmanglar bular allohning chegaralaridir ularga yaqinlashmanglar alloh odamlarga o'z oyatlarini ana shunday bayon etadi shoyadki taqvo qilsalar baqara surasi 187 yuz sakson yettinchi oyat ro'za tutish yangi farz qilingan davrda iftordan keyin ro'za tutgan odam uxlab qolsayu keyin uyg'onsa o'sha kecha unga yeyish ichish va xotiniga yaqinlik qilish mumkin bo'lmay qolar edi ansoriylardan qays ibn sirma ismli kishi kunduzi ro'za tutib xurmo bog'ida ishlagach charchab iftor paytida xotinining huzuriga kelib taoming bormi debdi de. xotini yo'q hozir borib biror narsa topib kelaman deb chiqib ketibdi de. kunduzi ishlagani uchun qays charchab uxlab qolibdi xotini kelib erining uxlab yotganini ko'rib sho'ring qursin debdi-yu, uyg'otmabdi ertasiga kunning yarmida qays raziyallohu anhu hushidan ketib yiqilibdi bu hodisa nabiy sallallohu alayhi va sallamga yetibdi so'ngra alloh taolo sizlarga ro'za kechasida xotinlaringizga qo'shilish halol qilindi deb boshlanuvchi oyatni nozil qildi shu bilan ro'za kechasida ya'ni kun botgandan keyin to tong otguncha muddat orasida taom yeyish va ayolga yaqinlik qilish halol qilindi shu bilan birga alloh islomda erkak kishi bilan uning xotinining aloqasi faqat jins masalasi emas balki undan ancha katta masala ekanini anglatish uchun ular sizga libosdir siz ularga libosdirsiz dedi odatda libos bandani to'sish uni issiq sovuqdan chang g'uborlardan saqlash hamda ziynat uchun ishlatiladi shuningdek islomda er va xotin bir birlarining ayiblarini to'sadilar bir birlarini yomonlikdan saqlaydilar va bir birlarini zinatlaydilar. keyin esa bandalarning ko'nglida nima kechayotganini ham bilib turishning xabarini beradi alloh o'zingizga xiyonat qilayotganingizni bildi tavbangizni qabul qildi va sizlarni av etdi ushbu jumlada zikr etilgan xiyonat ro'za kechasida ko'ngildan o'tgan ayolga yaqinlik qilish haqidagi istakdan iborat ayrim rivoyatlarda kelishicha ba'zilar bu ishni qilishgan ekan nima bo'lsa ham alloh ularning tavbasini qabul qilib gunohlarini av etdi shu bilan birga ko'ngillaridan o'tgan istakka yo'l ochdi ruxsat berdi endi ularga yaqinlashavering va alloh sizga yozgan narsani talab qiling alloh taolo ro'za kechasida ayollarga yaqinlik qilishga ruxsat berish bilan birga yeb ichishga ham ruxsat berdi tong paytida sizga oq ip ib, qora ipdan oydinlashguncha yeb ichavering adiy ibn xotimdan rivoyat qilinadi sizga oq ip qora ipdan oydinlashguncha yeb ichavering degan oyat nozil bo'lganda bitta oq bitta qora ipni oldimda yostig'imning ostiga qo'ydim ularga qarab qarab turib ajrata olmadim. buni rasululloh sollallohu alayhi va sallamga aytib berdim u zot kulib unday bo'lsa yostig'ing keng va uzun ekanda u gap kecha va kunduz haqida edi dedilar buxoriy rivoyat qilgan bu payt fajri sodiq deyiladi va yorug'likning ufqda tarqalishini bildiradi kelasi jumlada xotiniga yaqinlik istisno qilgan holat zikr etiladi masjidlarda etikofdaligingizda ularga yaqinlik qilmang e'tikof so'zi bir narsani lozim tutish ma'nosini bildiradi shariatda esa allohga yaqinlik hosil qilish niyatida masjidda ibodatni lozim tutishga aytiladi payg'ambarimiz sollalohu alayhi va sallam ramazon sharifning oxirgi 10 kunligida e'tikof o'tirar edilar e'tikof o'tirgan odam iloji boricha masjiddan chiqmay ibodat bilan mashg'ul bo'ladi bunda banda alloh uchun hamma narsadan ajrab chiqadi shuning uchun ayollarga yaqinlik qilishdan ham o'zini tiyadi ushbular allohning chegaralaridir unga yaqinlashmang ushbu zikr qilingan narsalarning barchasi alloh taologa bog'liq narsalar uning chegaralaridir alloh ularga yaqinlashmaslikka buyurmoqda chunki chegaraga qancha yaqinlashilsa chegarani buzish ehtimoli shuncha ko'payadi alloh odamlarga o'z oyatlarini ana shunday bayon etadi shoyadki taqvo qilsalar e'tibor bersak ro'za haqidagi oyatlar majmuasining birinchisida ham taqvoga urg'u berilgan edi endi mana shu oxirgi oyatda ham taqvoga urg'u berilmoqda ro'zaning son sanoqsiz foydalari ichida uning ro'zadorda taqvo hissini mustahkamlashi birinchi o'rinda turadi ramazon oyida ro'za tutish oqil boliq va boshqa shartlarni o'zida mujassam qilgan har bir mo'min musulmon uchun farzdir ro'za tutish farz qilinishining hikmatlari esa juda ko'pdir quyida ulardan ba'zilarini aytib o'tamiz ro'za alloh taologa qilinadigan toat ibodatdir ro'za tutgan banda hat hisobsiz ajru savobga ega bo'ladi bu ibodatni ado etgan banda jannatga rayyon deb ataladigan alohida eshikdan kirish huquqini qo'lga kiritadi ro'za ulkan axloq maktabidir ro'za tufayli mo'min kishi ko'pgina xislatlarga ega bo'ladi ro'za nafs balosiga qarshi jihoddir ro'za tufayli inson man qilingan narsaga sabr qilishga o'rganadi u ro'za orqali hayotida duch keladigan mashaqqatlarga chidashga ham malaka hosil qiladi ro'za tutish orqali mo'min kishi omonatga xiyonat qilmaslik hamda maxfiy va oshkora holatlarda ham alloh taolo uni kuzatib turganini his qilishni o'rganadi ro'za tutgan kishining taqvodorligi oshadi qadimdan barcha ulamolar va hukamolar ushbu haqiqatni doimiy ravishda takrorlab kelishgan o'zini bilgan har bir ro'za tutuvchi inson ham bu haqiqatni juda yaxshi biladi shu bilan birga bu hikmatni targ'ib qiluvchilar sirasiga keyingi paytlarda kishilarni ochlik yo'li bilan davolovchi tabiblar ham qo'shildilar ularning ta'kidlashlaricha ixtiyoriy och qolish ya'ni ro'za tutgan insonda alloh taolodan qo'rqish u zotni doimo his etib turish ya'ni taqvo hissi paydo bo'ladi va ortadi hozirgi kunda och qoldirish yo'li bilan davolayotgan tabiblarning eng mashhurlari ichida birorta musulmon shifokor yo'q lekin ular dunyodan o'tgan mashhur kishilar Musa va iso alayhissalom kabilar ham ixtiyoriy och qolish yo'li bilan oliy ruhiy maqomga erishganlarini hozirda ham kim taqvodorlikka erishish niyatida bo'lsa albatta ro'za tutishi zarurligini ta'kidlamoqdalar ro'zaning eng mashhur hikmatlaridan biri ro'zadorga ato etiladigan sog'likdir hozirda ro'za tutish aynan sog'lik uchun nihoyatda foydali ekani haqida hamma bir ovozdan gapirmoqda mutaxassislar ixtiyoriy och qolishni ko'p va xo'p targ'ib qilmoqdilar. ro'za o'sha ixtiyoriy och qolishning eng yaxshi va eng samarali namunasidir ro'za nafaqat sog'likni saqlash uchun balki kasalliklarni davolash uchun ham nihoyatda zarurligi ta'kidlanmoqda hozirgi kunda keng tarqalgan bemorliklarning ko'plarini musulmon bo'lmagan yurtlardagi tabiblar ochlik ya'ni ro'za tutish yo'li bilan davolamoqdilar. yaqinda rus olimlari ro'za tutish yo'li bilan davolagan bemorlar ro'yxatini e'lon qildilar natijalar kishini hayratda qoldiradigan darajada muvaffaqiyatli hatto saraton kasalligiga mubtalo bo'lganlar ham shifo topganlar ro'za turli kasalliklarga shifo bo'lish bilan birga kishi badanidagi to'planib qolgan turli keraksiz moddalar yog'lar tuzlar va boshqa narsalarni ham ketkazadi natijada insonning jismi ham ruhi ham yengillashadi zehni o'tkirlashib xotirasi kuchli irodasi mustahkam bo'ladi ro'zaning foydalaridan biri havoiy nafsni sindirishdir ma'lumki havoiy nafsning aytganini qilaverish insonni unga qul qilib qo'yadi bora bora inson havoiy nafsi nima desa shuni qiladigan bo'lib qoladi havoiy nafs esa insonni hech qachon yaxshi narsaga buyurmaydi ro'za tutgan kishi ishtahasi kelib turgan holda turli taom ichimliklar shahvoniy narsalar va havoiy nafsi tilab turgan boshqa narsalardan o'zini tiyish bilan havoiy nafsning xohishini sindiradi shu bilan ro'zadorning irodasi kuchayadi havoiy nafsini jilovlab oladi ro'zaning foydalaridan biri shaytonga qahr ko'rsatishdir ma'lumki la'nati shayton inson bolasini yaxshilikdan qaytarib yomonlikka boshlab turadi inson bolasi yomonlikka yursa shayton alayhi lana xursand bo'ladi inson bolasi yaxshilikka yursa alloh taoloning amrini bajo keltirsa shaytoni layin xafa bo'ladi o'zini qahrga qolgan hisoblaydi ro'za esa aynan shunday ibodatdir ro'za ibodatini qilgan inson yomonliklardan qaytishi va alloh taologa taqvo qilishi bilan shaytonga qahr ko'rsatgan bo'ladi ro'zaning foydalaridan biri ro'zadorning qalbi musaffo bo'lishidir ro'za tutgan inson doimo alloh taoloning kuzatib turganini his qilib yashaydi shuning uchun o'zi yolg'iz qolganda ham ro'zasini ochishga jurat qilmaydi doimiy ravishda alloh taloni uning azamatini qudratini his etib turish esa kishi qalbini musaffo qiladi qalbiga alloh subhanahu va taoloning muhabbatidan boshqa narsa sig'may qoladi ro'zador kishi ko'p hollarda o'z o'zidan yomonlik qila olmay qolishi ham shundan demak kim qalbi musaffo bo'lishini xohlasa ro'za tutsin ro'za tutgan kishining ro'zasi sababidan gunohlari mag'firat qilinadi bu ma'lum va mashhur haqiqatdir ro'za tutgan kishi o'z ro'zasi bilan farishtalarga xos sifatlarga ega bo'ladi ma'lumki yemaslik ichmaslik va jinsiy yaqinlik qilmaslik bilan doimo toatda bo'lish farishtalargagina xos sifatdir ro'za tutgan inson ro'za tufayli ana shu sifatlarga ega bo'ladi demak kim farishtalar sifatiga ega bo'lishni istasa ro'za tutsin o'z ixtiyori bilan 30 kun ko'ngli xohlagan turli narsalardan o'zini tiygan kishi keragicha sabr bardoshga ega bo'ladi demak kim sabr bardoshli bo'lmoqchi bo'lsa ro'za tutsin ro'zaning foydalaridan biri ro'zadorda rahm shafqat sifatini shakllantirish va mustahkamlashdir ro'za tutgan kishi o'z ixtiyori bilan och qolib chanqab ko'ngil xohlaydigan turli narsalardan vaqtincha mahrum bo'lib bir oyni o'tkazgach o'z ixtiyoridan tashqari och qolib chanqab dunyo lazzatlaridan bebahra bo'lib yurgan beva bechora kambag'al fuqarolarga nisbatan rahm shafqat ko'rsatadigan bo'ladi doimo ularga yaxshilik qilib turish kerakligini tushunib yetadi demak kim o'zida rahm shafqat sifatini shakllantirish va mustahkamlashni xohlasa ro'za tutsin ro'za insonning irodasini qat'iyatini mustahkamlaydi ro'za tutadigan kishilarning zehni o'tkirlashib fikri yorqinlashadi aniq hamda to'g'ri qaror qabul qiladigan bo'ladi ro'za insonni tartib intizomga o'rgatadi chunki ro'za tutadigan kishi vaqtida saharlik qilib vaqtida iftorlik qilishga odatlanadi ushbu zikr qilingan narsalar ro'zaning bu dunyodagi ba'zi foydalari xolos ro'zaning bu bo dunyodagi boshqa foydalarini sanab o'tirsak gap cho'zilib ketishi mumkin boshqa kitoblarda bu haqida batafsil ma'lumotlar berilgan ro'zaning oxiratdagi foydalari esa juda ko'p ular tavba qiluvchilar ibodat qiluvchilar hamd aytuvchilar ro'za tutuvchilar ruku qiluvchilar sajda qiluvchilar ma'rufga buyurib munkardan qaytaruvchilar allohning chegarasida turuvchilardir va mu'minlarga xush xabar ber tavba surasi 112 oyat bu oyat karimada mu'minlarning bir necha sifatlari zikr qilinmoqda agar ularda bu sifatlar mavjud bo'lsa mo'minlik sharafiga erishadilar va nabiy sallallohu alayhi va sallam beradigan xush xabarga haqli bo'ladilar tavba qiluvchilar bilib bilmay sodir etgan hamma gunohlardan tavba qilib qaytadilar gunohlarga chin qalbdan afsus nadomat chekadilar va ularga aslo qaytmaydilar ibodat qiluvchilar Roblariga doimiy ravishda ixlos bilan ibodat qiladilar uning amrini bajarib nahiylaridan qaytadilar hamd aytguvchilar ya'ni alloh taologa hamd va sano va maqtovlar aytib shukr qilib yashaydilar ro'za tutuvchilar bu ham mo'minning sifatlaridandir mo'min kishi allohning roziligi uchun o'z ixtiyori bilan yeyishni ichishni va turli lazzatlarni tark etadi ruku qiluvchilar sajdada qiluvchilar namoz o'qiydiganlar namoz dinning ustuni bo'lib uni bekamu ko'st ado etish mo'minning asosiy sifatidir ma'rufga buyurub munkardan qaytaruvchilar bu shariat tilida amr-i ma'ruf nahiy munkar deyiladi mo'min kishi faqat o'zini o'ylaydigan xudbin shaxs bo'lmaydi balki o'ziga nasib qilgan yaxshiliklarni boshqalarga ham ravo ko'radi buning uchun amaliy harakat ham qiladi chunki islom dini unga o'zgalarni yaxshilikka chaqirib yomonlikdan qaytarishni farz qilgan allohning chegarasida turuvchilar alloh taolo o'z dini orqali dunyodagi har bir yaxshi yu yomon ishni bayon qilib ko'rsatib qo'ygan mo'min ana o'sha chegaralardan chiqmaydi alloh taoloning ko'rsatmalariga to'g'ri amal qilib yashaydi ushbu sifatlarga ega bo'lganlar mu'minlardir. ey payg'ambar mu'minlarga xush xabar ber mazkur sifatlarni o'zlarida mujassam qilganlari uchun ular ikki dunyoning saodatiga Muşarraf Bolatlar